Shu sashiz burishim buriyda. Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan Eron qushlari. Mana bugun Eronda yangi yukimiz keldi, do'stlar. Ming marta ko'rsatgan, ming marta maqtanganimdan ko'ra o'zim sizlarga kuchli ko'rsataman. Mana bu Eron xonasoz qushlari. Ming marta ko'rganimdan bir marta usta akamiz ko'rsatib bersalar yaxshi. Mana Elmurod aka, sizni ko'pchilik taniydi. Assalomu alaykum. Sizni ko'pchilik taniydi. Shu ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p taniydi. Ko'p ustalar ham taniydi, shogirdlaringiz bor. Endi siz bizda ancha yildan beri Eron xonasi qushlarini olasiz. Endi ko'pchilik aytadi, bular bilmaydi, bilmaydi deydi. Ha, siz Yo, bo'ladi. Bu xonasoz g'ishlari 20 yillik tajribaga ega bo'lsak, g'ish ko'p, Eron g'ishi juda ko'p. Nomlarini aytishimiz shart emas. Lekin mana eng yoqqani shu xonasoz juda qattiq g'ish. Shu sifat bilan yoqadi. G'ishi qattig'i, man degan odam yaxshi biladi, g'ishi qattig'i sifatli bo'ladi. Zo'r pishgan bo'ladi. Mana ovozdan ham ma'lum. Ko'rdingizmi? Bemalol aloqaga chiqinglar, mana shu ukamiz chiroyli qilib beradi. Bitta qo'l mana Erondan shunday keladi, shunday sotadi. Через magazindan undan bundan bitta qo'ldan olasa arzon olasizlar. Bemalol aloqaga chiqinglar. Agar sizlarga man deganman-ku, agar sizlarga usta ham kerak bo'lsa, agar man Elmurod akam shogirdlari juda ham ko'p, juda ham ko'p shogirdlari. Agar shunaqa ustalar ham, g'ishtlar ham kerak bo'lsa agar pastdagi nomerlarni beramiz, o'shalarga murojaat qilamiz. Har xil объем larda mana объем imiz juda ham katta, orqasida elkalarimiz ham bor. O'zbekiston bo'ylab доставка miz mavjud, do'stlar. Keyin aytgancha faqat bitta shunaqa g'ish emas, rangi har xil g'ishlar bor. Bir 100 xil g'ish bor. Faqat заказ bilan keladi. Xohlagan ranglaringiz, xohlagan turlaringizda g'ishlar, lekin g'ish hammasi g'ish. Nasib bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.